Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli xalq, xullas qariyalar. Hozir men chegaradan o'tayotgandim Orenburgdan. Hozir beta to'xtatdi, aytdi, sen dedi, qidiruvda ekansan. Jinoyat kodeksining 160-160 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan ekan O'zbekiston senga nisbatan. Lekin men O'zbekistonda hech qanaqa jinoyat qilmaganman, hech qanaqa yangi bir jinoyatga aloqam ham yo'q. Demak, O'zbekistonda so'z erkinligi yo'q ekan. Demak, har bitta blogerni boshida 165 million olib kirib qo'yish bor ekanda. Xalq hech qachon ishonmaydi. To'g'ri, men olib kirib urushadigan bo'lsa, bosim qilishadigan bo'lsa, endi iloji yo'q, hammaga jon shirin, men har qanaqa ayb tan olishim mumkin. Lekin O'zbekistonda umuman haqiqat yo'q ekan, adolat yo'q ekan, qonun yo'q ekan. Menga nisbatan qo'zg'atish bu o'ta ketgan bu qonun yo'qligi va O'zbekistonda faqat shu jurnalist blogerlarga nisbatan bosimni borligini bildiradi xolos. Agar aybim yo'q bo'lsa, bu narsani to'xtatish kerak. Agar aybim bo'ladigan bo'lsa, mayli, aybimni keltirib bersin. Lekin faqat urib, bosim qilib emas. Haqiqiy qonuniy. Xullas, jigarlar, shunaqa gaplar. Mayli, xalq duo qilib turinglar. Rozi bo'linglar yaxshi yomon gaplar uchun. Qo'limdan kelgancha shu sizlar uchun, haqiqat uchun kurashga harakat qildim. Lekin aytganimdek, baribir bu blogerni boshda bor ekan. Ya'ni O'zbekistonda bloger bo'lmaydi, O'zbekiston jurnalist ham bo'lmaydi. Men bilyapman, hozir rosa urushadi, naqsa qilishadi, qonim ichishadi, naqsa qilishadi, xolos bo'ynimga qo'yishadi. Lekin men Allohning ham bandasi nima bo'ladi deyapman. Xalq, onam 75 ga kirdi, onam, farzandlarim, ayolim, sizlarga omonat, duo qilib turinglar. Onamga ehtiyot qilinglar, onamga dalda bo'linglar. Onamga bir gap so'z bo'lsa, men chidolmayman, to'g'risida. Lekin hech qachon ishonmayman, Muhammad Rasul hech qachon jinoyat qilmagan, hech qachon hech qanaqa jinoyatga aloqasi yo'q. Prosta bu O'zbekistonda haqiqat yo'qligini yana bir bor isboti bo'lyapti xolos. Mayli, boshimizda bor ekan ko'zim. Onajonim, mendan rozi bo'ling, dadam roziligini oldim, sizni roziligingizni olishga ham harakat qildim, qo'limdan kelgancha onajonim. Onajon, o'zingizni ehtiyot qiling. Agar adolat bo'lsa, haqiqat bo'lsa, albatta oqlanaman. Lekin bilasiz, onajon, sizni bolangiz hech qachon hech qanaqangiz jinoyatga aloqasi yo'q. Hech qachon hech kimga tovlamachilik qilmagan, birovdan bir so'm pul so'ramagan bo'lsam, hech kimdan tovlamachilik qilib pul talab qilmagan bo'lsam, o'zim hayronman. Menga o'zlaricha indamasdan jinoyat qo'zg'atish bo'lar ekanda, bundan meni xabarim bo'lmaydi ekan. Uyga biror marta kelishmaganini juda yaxshi bilasiz. Hech qachon men qanaqadir bir jinoyat qilmaganimni juda yaxshi bilasiz. Mayli, onajonim, inshaalloh ko'rishamiz. Allohga omonatsizlar. Duoda bo'ling onajonim, sizni duolaringiz bilan albatta hammasi yaxshi bo'ladi o'ylayman. Xalq, hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlab kelganinglar uchun, menga ishonganinglar uchun, shunchalik duo qilganinglar uchun rahmat. Agar men o'lib ketsam yo menga bir gap so'z bo'lsa, albatta duoni to'xtatmanglar. Xalq, yaxshi yomon gaplarim uchun ming bor uzr so'rayman. Kimidir bilib bilmay dilini og'ritgan bo'lsa, albatta kechirib qo'yinglar. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham men yana bir marta aytib qo'yaman, hech qanaqangi jinoyatga aloqam yo'q meni. Umuman menga jinoyat qo'zg'atilgan, umuman bexabar edim men. Bo'lmasa mani ko'ryapsizlar, hamma joyda yuribman, qayerda yurganim ma'lum, hech qayerga bir yaxshini qochib yurganim yo'qman. Demak, O'zbekistonda jurnalist blogerlarda hammasini boshida shunaqangi bir tuhmatlar bor ekanda, tuhmat bilan olib kirish bor ekan. Shu O'zbekistonda so'z erkinligi nol ekan. Mayli, bu dunyoda adolat bo'lmasa ham narigi dunyoda bor. Aytganimdek, Allohga omonatsizlar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Onajonim, ona qizlarim, o'zimni har doim meni unutmanglar. Dadilar sizlarni har doim yaxshi ko'rgan, baxtimga doim sog' bo'linglar.